Aka, juda bittasi kelibdi, sal eskiroq kiyimda ekan, bola kirgizmabdi. Kim ekan ismi? Ismini Murod dedimi? Shunaqa dedi, aka. Ofisim bor deydi. Murod? Jinni. Kunni bir o'sha kutib o'tiribmanu, prorab, chaqir uni, tentak. Murod aka, keling, aka, keling. Ya, assalomu alaykum aka, yaxshimisiz, charchamadingizmi? Uzr endi aka, bolalar tanimabsiz, kelib qoldingizmi charchamasdan? Yo'q, rahmat, ishkisi yo'q. Ishga o'taylik. Bo'ldi aka, nima xizmat bizga? Bir ofis degandik. Shunga agar kelisha olsak, jalyuzi qo'ymoqchi edik. 500-600 kvadrat metr bor. Объем katta. Narxini kelisha olsak, qo'yib tashlaymiz. 500-600 kvadrat joy, xudo xohlasa qo'yib beramiz aka, arzon chiqadi. Qani, katalogimizni ko'ringchi. Ofis bor, zo'ridan bor aka, xudo xohlasa, jalyuzi plisalarimiz. Mana. Кожаный lari ham bor. Mana 100 talik защитник lari bor. Ikki xil цвет bo'ladi. Narigi tomon oq, bu tomon бежевый, чётко, серый, har xildan bo'ladi. Yetkazib berish, o'rnatib berish mutlaqo bepul bo'ladi. Agar kelishish bo'ladigan bo'lsa, halol narsa savdolarimiz ham bor. Перечисление, hamma nima anaqa bo'ladigan bo'lsa, to'lov bo'lsa, hamma to'lovlar mavjud bizda. Bu jalyuzi kombo bo'ladi aka. Bu ancha hamyonbop bo'ladi. Narigi plisaga qaraganda hozir мокрый bo'ladigan bo'lsa, mana buni 2001 larimizdan tavsiya beraman sizga. 1 yildan 5 yilgacha garantiyasi bo'ladi. Ham quyoshni o'tkazmaydi, ham мокрый bo'lsa oynangiz ancha yaxshi turadi. Sifatli, ham hamyonbop. Shuni tavsiya qilaman sizga. Yana ko'ring, o'zingizga yoqqanini qo'yib beramiz. Biz ko'raylikchi. Menga shunisi yoqdi. Romlarimiz ham shu rangdan. Bu ancha zo'r material, yaxshi material, haqiqatan didingizga qo'yib, yaxshi narsa tanladingiz. Manzil qayerda, xudo xohlasa? Manzilimiz Piskent tumani, Muratal qishlog'ida, центр ga qurilgan ikki etaj ofisimiz. Shu 600 kvadratlar atrofida bo'lib ishga o'rnatish kerak. O'lchovlari qanaqa bo'ladi? Yetkazib berish necha kunda tayyor bo'ladi? Murod aka, xullas, boyagi aytganimdek, bizda yetkazib berish, o'rnatib berish, o'lchab ketish mutlaqo bepul. O'g'lim, menga ma'qul, shunisini borib o'lchasalaring, shunda установка qilamiz. Kelishdik. Bizda har doim ish boshlanishi oldin tozalikka qattiq rioya qilamiz. In questo caso dire proprio che non è una tragedia non andare a cena, vacci solo tu. E separarsi dire proprio che non è una tragedia. Mi senti? E quando tornerai a casa non sarò lì a romperti. Quando prenderò il treno non mi assorderai col telefono. È inutile che fai finta di niente. Parlare con un muro è più esaltante. Non ero mai morto in bagno in aeroporto. Al ricordo di lui che bacia te e la letto. O, buncha qorong'i, bu qop qorong'i bo'ladi bu xona. Hozir dem qilib beraman aka, hozir yop yop qilib beraman. Qarang, bismillah. Qalay bo'ldi Oo, aka? Zo'r ekan. To'rtkimi? Zo'r, zo'r. Yig'ilishiga nechi buni? Oo, zo'r ekanda va. O'zim ofisimga bu. Scuse, puoi infilarle gentilmente dove preferisci tu. Ti prego, dai, non dire quest'amore. Scusa, non volevo, rimaniamo amici, dai. E